oddiylik hayotning eng yuqori cho'qqisidir. Shuning uchun ham haqiqiy odam bo'lgimiz keladi. Shunga intilamiz. Odam odam bilan tirik deymiz va yo'lga chiqamiz. Ishonamizki, bu yo'llar bizni yaxshiliklar, yaxshilar bilan uchrashtiradi. Bu uchrashuvlarimizga sizni ham guvoh qilishni istaymiz. Men Ig'mon tumanida, onamman oilasida tug'ilganman. Otam rahmatlik mashhur kulol Ibodulla Narzullayev, onamiz kashta biz hunarmand deb ishlayman. Otam 6-7 yoshimda mana o'sha kulolchilik ustaxonasiga olib borar edilar. Bizlarni hunarga o'rgatganda mana shaxsan menga aytganiga, masalan shu hunarni zo'rlab, majburlabsan, masalan obzor kulolni oilasida tug'ilgansan, sen kulol bo'lishing degan fikrdan u kishi yiroq edilar. Baland gapirmas edilar, qattiq gapirib, urushib so'kmas edilar. Masalan o'sha har rivoyatlarni ketirib, o'sha rivoyat bilan o'sha yo'naltirar edilar. Ma'lum o'sha fikrlarni bizga rivoyatlar orqali singdirar edilar. Dunyoni tashkil qiladigan 4 unsur bu havo, suv, olov va tuproq yagona bitta hunarda, ya'ni kulolchilikda mujassam bo'ladi. Shundan kelib chiqib aytish mumkinki, kulolchilikda hikmat, kulolchilikda hislat, kulolchilikda imkoniyat juda ko'p. Endi hunarni tagiga otam rahmatli juda tez aytib turar edilar, yetgan insonning o'zi yo'q. Shu jumladan kulolchilik. Endi kun sayin, soat sayin kulolchilikdagi mavjud imkoniyatlar qirralar ochilib boryapti. Endi mana hattoki mana butun masalan hayotimizni hamma tarmoqlarida kulolchilik kirib bormagan joy bo'lmasa, kosmosda ham masalan kulolchilik mahsulotlari ishlatilgan masalan jihozlardan foydalanish. Shunda kelib chiqib bu yerda juda imkoniyat katta ekanligini aytmoqchiman. Otam mana shuni ta'kidlashni yaxshi ko'radilar. Endi oddiy uy rezg'or buyumlardan boshlangan kulolchilik hozirgi kunda san'at darajasiga yetib kelgan. Endi san'at darajasidagi kulolchilik asarlari bu boshqa dunyo. Endi bizga juda ko'p keladigan do'stlarimiz mana shu dunyo bo'yicha kulolchilikka ishqi, ishtiyoqman odamlar kulolchilik tarixini juda yaxshi biladilar. Shu jumladan O'zbekistonda kulolchilik markazlari va g'ijduvon kulolchilik tarixini. Ularni bir qismi faqat mana shu dekorativ maqsadlarda kolleksiyalarni yig'ib, masalan, ishlatsalar, bir qismlari mana shu kulolchilik asarlarini ham ro'zg'orda ishlatish uchun, ham mana shu bezash uchun ishlatadi. Haqiqatan biz qiladigan kulolchilik mahsulotlari ikki maqsadda ham ishlatsa bo'ladi. Albatta, san'at darajasida olib chiqilgan kulolchilik mahsulotlari idishda undan foydalanish boshqacha ruhiyat bosh qiladi. Chunki uni masalan ustani o'sha bergan mehri, o'sha asarga bergan singdirgan energiyasini o'shanda har zamonda his qilib turadi. Yaqin o'tmishda hunarmandchilik bilan bevosita shug'ullanishni imkoniyati yo'q edi. Ya'ni hunarmandchilik bir soha sifatida qaralmas edi. O'sha uchun zamona zayli bilan davlat korxonasida qayerda ishlab turib, ishdan keyin otamiz yerlarda mana shu hunar bilan shug'ullangan bizlar. Men
ma'lumotim bo'yicha o'qituvchi maktabda dars berib, keyin kelib ishdan keyin otamizga yordamlashib ishlaganmiz. Otam bitta so'zni tez-tez takror edilarki, bu hunarga e'tiborsizlik, bu vaqtincha albatta. Shunday zamonlar keladi, agar men ko'rmasam sizlar ko'rasizlar, hunar juda katta e'tibor bo'ladi, hunarmandlarni ko'proq ko'taradilar deb. Endi bu so'zlarni bashorat ekanligini o'kishni o'tganlardan keyin mana musaqqalik zamonda o'zim tushunib yetdimki, haqiqatan mana shu hunarga juda katta e'tibor bo'ldi. Shu jumladan hunarmandga ham juda katta e'tibor bo'ldi. Afsus, otamiz mana shu kunlarni ko'ra olmadilar. O'sha vaqtda musaqqal ish boshlaganimizda juda ikkita katta bizni yutug'imiz bor edi. Bu otamiz rahmatli Ibodulla Narzullayevni nomlari. U kishi o'rgatgan hunar va sohanamiz bor edi. Mana shu ishni mustaqil boshlagandan keyin ancha mashaqqatlarni boshdan kechirganmiz. Ro'parasi 2 yil o'tgandan keyin, tinimsiz mehnatdan keyin u birinchi natijalarini bergan. Bu ham bo'lsa o'sha vaqtdagi Yaponiyani O'zbekistondagi birinchi elchisi Ukiro Magasaki ustaxonada paydo bo'lib qoldi. U kishini bizni otamizning ishlariga, o'zimiz yaratayotgan shu asarlarga qilgan munosabatlari meni juda ruhlantirgan. Shunaqa o'zlari ham juda nozik tabiat odam edilar. U kishini o'zlarini qulochilik shaydosi deb bilar edilar. Mana shu bir 2 soat shu yerda bo'lgan muloqot, u kishini masalan bizlar ishimizga bo'lgan munosabatlari, qo'llab-quvvatlaganlari juda katta turtki bo'ldi. O'shani o'zida juda katta bizga buyurtma berdilar. Mana shu birinchi turtki bo'ldi, keyin undan keyin mana yana ishlarimiz yurishib ketdi. 5-6 yoshimdan agar u boshlagan bo'lsa, hammasini hisoblaganda qarab endi 50 yil bo'lib qoldi. Butun mana shu faoliyatda. Chunki bu birinchi tomonda masalan oiladagi muhit bo'lsa, agar ikkinchi tomondan bu o'sha gen deydi, o'sha qonimizda tomirimizda o'sha qulorni qoni shu o'zligini ko'rsatdi. Chunki yoshligimdan boshqa hunarni men orzu qilmaganman. Endi hobbi sifatida to'g'ri masalan musiqa bilan shug'ullangan boshqasi faqat o'sha qulor bo'lishni o'zimni oldimga o'zini dastxatiga ega bo'ladi. Ularni yana bir muhim jarayon naqsh solish. U usta qo'ldan kelganini, masalan, hunarini qilib, shakllarni masalan yasab, ularga jilolar berib, naqshlar
solib undan sir berib keyin xumdonga topshiradi, xumdonga pishirishga qo'yadi. Endi boshqacha aytganda butun qo'lingdan kelgan ishlarni qilib hammasini Allohga topshirding. Undan keyingi jarayon Xudo nima bersa o'sha bo'ladi. Ba'zan o'ylamagan, kutmagan holda mo'jiza bo'ladi. Hech kutmagan holda masalan mo'jiza ro'y beradi. Shu hunarni eng qiziq joyi ham, eng odamni o'ziga jalb qiladigan joyi ham shu o'sha yerda bo'lsa kerakki, qo'lingdan kelgan ishni qildingmi, senga ilohiy bir mo'jiza.
gapirib bering. Faoliyatimiz davomida 120 ga yaqin xalqaro ko'rgazmalar, aniqrog'i Mahamasul ro'yxatini olib boryapman. 129 ta hozirgi kungacha xalqaro ko'rgazmalar, shu tadbirlarda ishtirok etib kelyapmiz. Bunani geografiyasi juda keng. Mana bu yerda masalan sharqda Yaponiyadan boshlansa, g'arbda qator mamlakatlar, masalan Yevropa mamlakatlari, Fransiya, Ispaniya va Amerikada bir necha marta bo'lib, mana shu o'zimizning hunarimizni ko'rsatish baxtiga musharraf bo'lganmiz. Albatta, bu tadbirlarda qatnashganda hech mubolag'asiz o'zbek hunarmandini o'zini joyiga ega, o'zini o'rniga ega. Bizni boshqa hunarmandlardan o'zbek hunarmandlarini farqi bizada davomiylik, sulola davom etib kelyapti. Biz uchun odatiy hol bo'ladi, qachonki masalan 6-7 avlod deb aytsak, lekin agar o'sha g'arbda, agar o'sha hunarni 2 avlodi farzandlari davom qilayotgan bo'lsa, sensatsiya bo'ladi. Albatta, asrlar davomida bitta hunar bilan bitta oila sulola shug'ollanib kelganda, masalan, yaratilgan san'at asarlari ham ancha sayqal topib, mukammallashib keladi. Mana shu bilan bizning hunarimiz boshqalardan farq qiladi. Mana shu jarayon davomida albatta katta masalan tajriba o'rganish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Chunki mustaqillikning dastlabki davrlarida masalan ba'zi fanlar yo art menejment, hunarmandchilik bozorlarini masalan tashkil qilish degan fanlar biz uchun yod edi. Mana shu tajribada yo o'quv seminarlarida qatnashib, mana shu o'zimiz mahsulotlarini dunyo bozori talablariga javob beradigan darajaga olib chiqishni ham harakat qilamiz. Mana shu ilmni ham o'rganib boramiz. Bu ham juda katta tajriba maktabi. Hozir mana shu biz faoliyat olib borayotgan Milliy Kulolchilik muzeyi majmuasini bu yerda ish boshlaganmiz. Hozirgi vaqtda xalqaro sayyohlik marshrutiga mana shu kiritilgan bo'lib 5000 ortiq har yilda sayyohlar mana shu majmuamizga kirib, kulolchilik, umuman Markaziy Osiyo kulolchilik tarixi bilan, shu jumladan bizni oilamiz tarixi bilan shug'ullanib, hattoki bu yerda tashkil qiladigan mahorat darslarida har uchala hunar bo'yicha ular qatnashib, shu yerda biz bilan bir necha kunga yashaydilar. Abdulla aka, hayotda sizga berilgan qaysi o'gitni eng muhimi deb bildingiz? Yaxshilikni odamni ko'nglidan chiqarib bo'lmaydi, yaxshilik odamlarni ko'nglida doimiy qoladi. Navoiy bobomiz aytganlarki, birovga yomonlik qilmaganingni o'zi bu yaxshilik qilganing. Mana hayotdan qilgan xulosam, faqat yaxshilik qilish kerak odamlarga. Dunyoni yaxshilik ushlab turadi.
Safarımız